Assalomu alaykum hammaga. Mana bu yerlarda kecha yuklab oldik. Mana bugundan yana chiqish boshlandi. Xudo xohlasa, bloglarimizga gap yo'q, juda ham sifatli. Onun bir sevdiği Заказ qilganlarga chiqarib beraveramiz xohlagancha. Murojaat uchun ekrandagi nomerlarga telefon qilasizlar. Xohlasalar arzon teshichali bloklar bor, xohlasalar лоток lilari bor. Razmerlarimiz 20, 60, 30 razmerida, standart razmerda sifatiga garantiya beramiz. Judayam ajoyib, burchaklari katilmagan, mana chiroyli ko'rinishda. Dam üstüne çul.